Hammaga salom, men Botir. Bugun Python dasturlash tilida ikkinchi dasturimizni yozib ko'ramiz. Birinchi dasturimizni ko'rmagan bo'lsangiz, ko'rib chiqishingiz mumkin. Biz hozir Python dasturlash tilini boshlang'ich qismida turibmiz va birinchi qadamni ham qo'ydik. Endi bu dasturlash tili sintaksisi va bunda to'g'ri dastur yozishni o'rganishimiz kerak. Dasturlash tili sintaksisi degani bu dasturlash tilida to'g'ri qonun qoidalariga rioya qilgan holda to'g'ri kod yozish degan ma'noda keladi. Demak, ilk tushunchalardan biri bu o'zgaruvchilar. O'zgaruvchilar deyarli hamma dasturlash tillarida bor. Dastur tuzishni boshlagandan to uni yakunlagunga qadar biz o'zgaruvchilar bilan birga bo'lamiz. Demak, o'zgaruvchilar biz bilishimiz kerak bo'lgan eng muhim narsalardan bittasi. O'zgaruvchi nima o'zi? O'zgaruvchi ma'lumotlarni o'zida vaqtinchalik saqlab turadi. Keling boshqacharoq qilib tushuntiraman. Tasavvur qiling, biror bir taom tayyorlamoqchimiz. Taom tayyorlash uchun esa bizga mahsulotlar kerak bo'ladi. Mahsulotlarsiz taomni tayyorlab bo'lmaydi. Mahsulotlar esa maxsus idishlarda joylashgan bo'ladi. Biz mahsulotlarni idishlarga solamiz va idishlardan olib foydalanamiz. Demak, bu yerda idishlar aynan o'zgaruvchi vazifasini bajarib turibdi. Mahsulotlar esa ma'lumotlar deb tasavvur qilishingiz mumkin. Yoki mana shu video faylni o'ziga e'tibor bering. Bu video faylda ham turli xil ma'lumotlar bor. Birinchisi ushbu videoni o'zi, ya'ni ko'rib turgan videoni o'zi bitta ma'lumot. Uni sarlavhasi, yana bir yozuvli, boshqacha bir ma'lumot. Va yana bir ma'lumoti bu uning prosmotrlar soni, ya'ni ko'rilganlar soni. Bu sonli yana bir boshqa ma'lumot. Demak, bularning barchasi ma'lumotlar. Ma'lumotlarni e'tibor bersangiz, turli xil turlari mavjud. Biz ushbu ma'lumotlardan o'zgaruvchilar orqali foydalanamiz. Python dasturlash tilida o'zgaruvchilar bilan qanday ishlanadi? Hozir buni ko'rib chiqamiz. Demak, birinchi Python dasturlash tili interpretatorini ishga tushiramiz. Idlini bosamiz. E'tibor bersangiz, biz hali qo'shimcha yordamchi dasturlar o'rnatmadik kompyuterimizga. Ya'ni ko'pchilikda dastur o'rnatishadi, ya'ni Sublime, PyCharmga o'xshagan dasturlar. Biz hozircha o'zini standart dasturidan foydalanib turamiz. Keyinchalik ular haqida ham to'xtalib o'taman. Endi fayl bo'limiga kiramiz. New faylni bosamiz. Yangi fayl ochamiz. Bu joydan fayl save'ni bosamiz. Mo'y kompyuter Python dars bu bizni ikkinchi darsimiz. Faylni saqlab oldik. O'zgaruvchilar dasturlarga qanday qilib qo'shiladi? Demak, birinchi o'rinda o'zgaruvchini nomi bo'ladi. O'zgaruvchiga nom beramiz. Keling biror bir nom o'ylab topamiz. Misol, videoni nomi. Video nomi bu o'zgaruvchi. Endi o'zgaruvchiga esa biror bir ma'lumot berishimiz kerak. Uning uchun tenglik belgisini qo'yamiz birinchi, ya'ni bunga shu ma'lumot tengligini bildirish uchun. Keyin esa unga ma'lumot beramiz. Ma'lumoti bo'lsin Python dasturlash. Python dasturlash tili deb yozdik. Python dasturlash tili nomli ma'lumotni bu o'zgaruvchiga berdik. Mana biz dasturimizga bitta o'zgaruvchini qo'shdik. Xo'p, endi bu o'zgaruvchidan qanday qilib foydalanamiz? Biz bu o'zgaruvchiga nom bergan edik. Ushbu nomga murojaat qilsak, bundan foydalangan bo'lamiz. Demak, keling buni ekranga chiqaramiz. Ushbu o'zgaruvchida qanday ma'lumot bor? Print video nomi. Keling saqlab ishlatib ko'ramiz. File save run modul. E'tibor bering, men video nomi degan o'zgaruvchini ekranga chiqaruvdim. Menga Python dasturlash tili deb ma'lumot chiqarib berdi. Endi yana bir o'zgaruvchi qo'shamiz. Ya'ni dasturda bir necha xil o'zgaruvchilar bo'lishi mumkin. Bu o'zgaruvchimizning nomini prosmotrlar soni, misol uchun buni keling qisqaroq soni deb yozamiz. Demak, bu o'zgaruvchimizning nomi soni 500 bo'la qolsin mana. 500 ta prosmotr degan ma'noda. Endi buni ham ekranga chiqarib ko'ramiz. Print soni file save run modul.
E'tibor bering, 500 ham bizga ko'rindi. Shu joyda e'tibor qaratishingiz kerak bo'lgan maxsus muhim joyi bor. Birinchi o'zgaruvchi bilan ikkinchi o'zgaruvchi o'rtasida farq bor. Birinchi ularning nomida, ya'ni bular turli xil o'zgaruvchilar. Ikkinchisi esa ularning qiymatini berishda. Birinchi sizga ma'lumot berganimda men qo'shtirnoqlar ostida berdim ma'lumotni. E'tibor bersangiz, mana bu belgilar ostida. Ikkinchisiga esa 500 ni o'zini yozdim, hech qanday qo'shtirnoqsiz. Ya'ni bu yerda biz ikki xil ma'lumot turidan foydalandik. Birinchi ma'lumot turi bu yozuvli ma'lumot turi, ikkinchisi esa sonli, raqamli ma'lumot turi. Dasturlash tilida ma'lumot turlarini ham turlari mavjud. Birinchisi yozuvlik dedik. Yozuvli ma'lumotlarni odatda string deb nomlashadi. String. Pythonda esa buni str klassi bilan bog'lashgan. Str. Soni esa bu raqamli ma'lumot, aynan butun son bo'lgani uchun buni integer, ya'ni int tipiga mavjudligini bildiradi. Int tipiga. Biz ikki xil ma'lumot turidan foydalandik. Demak, ma'lumotlar turga qarab turib, ular turlicha o'z qiymatini berish kerak bo'ladi. Men hozir yana bir misol ko'rsataman. Misol kommentlar soni. Men bunga quyidagicha ma'lumotni berishim mumkin. Misol uchun 10 ta kommentariya bor. 10. 10 ni e'tibor bersangiz, men qo'shtirnoqlar ostida yozdim, lekin ichidagi ma'lumot esa sondan iborat. Bu qanday ma'lumot turiga tegishli deb o'ylaysiz? Bu aynan string. Sababi men buni qo'shtirnoqlar ostida yozdim. Qo'shtirnoqlar ostida berilgan ma'lumotlar string tipiga mansub bo'ladi. Biz dasturimiz ichidagi o'zgaruvchilarni tipini bilishimiz mumkin. Qanday qilib? Uning uchun biz maxsus bir funksiyaga murojaat qilsak bo'ldi. Misol, video nomi o'zgaruvchini tipi qanaqa? Ma'lumot tipi qanaqa? Type degan klass bor Pythonda. Type deb yozamiz printga, ya'ni chiqarib ko'ramiz. Keling, bundan keyin sonini ham turini ishlatib ko'ramiz. Bu qanday? Demak, tipga munosib. Fayl saqlab olamiz. Run modul. E'tibor bering, birinchi o'zgaruvchimizni tipini str, ya'ni string deb berdi. Class. Ikkinchisi esa soni. O'zgaruvchimiz 500 dan iborat edi. Buni int, ya'ni integer, bu sonli, butun son degan ma'noda keldi. Bular turli xil ma'lumotlar turi. Pastroqdan yana bitta ma'lumot turini beraman. Misol uchun bu kommentlar soni. Type kommentlar soni. Buni ham saqlab olamiz va run modul deyman. E'tibor bering, bu str tipida. Sababi nimaga? Sababi ichidagi qiymati son bo'lgani bilan, lekin uni qo'shtirnoqlar ostida olganmiz. Agar men buni qo'shtirnoqni olib tashlasam, bu o'z-o'zidan raqamli ma'lumotga aylanadi. Run modul, e'tibor bering, ikkala o'zgaruvchimiz ham endi int tipiga o'tib ketdi. Mana bu ilk tushunchalar o'zgaruvchilardan. O'zgaruvchilarning ikki xil turini ko'rdik, string va int. Lekin Python dasturlash tilida o'zgaruvchilar turi ko'p. Biz hozir faqatgina ikkitasi haqida to'xtaldik. Qolganlari haqida ham yo'l-yo'lakay to'xtalib o'tamiz. Endi bular asosida biror bir misol ko'ramiz. Misol, ikkita sonni bir-biriga qo'shuvchi kichik bir dastur. Ikkita son, birinchi son ham maxsus bir o'zgaruvchida turadi, ikkinchi son ham biror bir o'zgaruvchida turadi. Birinchi o'zgaruvchini yozamiz. Birinchi o'zgaruvchimiz a. Demak, o'zgaruvchining nomi bu a. Keyin unga qiymat beramiz. Misol uchun 5. Yana bitta o'zgaruvchi olamiz. Bu b bo'lsin, ya'ni o'zgaruvchining nomi b, unga ham 15 deb qiymat beramiz. Endi bularni bir-biriga qo'shamiz, ya'ni a plus b qilamiz. Demak, a plus b natija beradi biror bir. Natija esa qayerdadir saqlanishi kerak. Bu o'zgaruvchida saqlanadi. Misol uchun c degan o'zgaruvchida a plus b. Mana bu joyda o'zgaruvchilarni bir-biriga qo'shgandagi natijani c da saqlab qolamiz. Endi print qilib natijani chiqaramiz. Yozamiz natija. Demak, natija deymiz. Natija bizda c saqlab olamiz va run modulni bosamiz. E'tibor bering, natija 20 chiqdi. Bizda 5 va 15 bor edi. Ajoyib. Endi yanada mukammalroq dastur tuzishga harakat qilamiz. Endi biz kompyuterimizga o'zimiz kiritaylik. Kompyuter bizdan so'rasin, qanaqa son kiritasiz deb.
Biz shu sonlarni kiritaylik deb bizga u qo'shib bersin. Buning uchun biz yangi funksiyani o'rganamiz. Ya'ni input nomli yangi funksiya. Input bu ma'lumot kiritishni bajarib beradi. Print ma'lumot chiqarish edi, input esa kiritish. Keling buni ko'ramiz, qanday amalga oshiriladi. Buning uchun input degan funksiyaga murojaat qilamiz. Input deb yozamiz, bo'l. Bu ma'lumotni bizdan kutib turadi. Ma'lumotni kiritganimizdan keyin biz ma'lumotni qayerdadir saqlab olishimiz kerak. Biz kiritgan ma'lumotni qayerda saqlaymiz? Buni o'zgaruvchida saqlaymiz. Demak, o'zgaruvchi birinchi son, ya'ni a deb olamiz. Va ekranda bizdan yozuv chiqsin, tushunishimiz uchun birinchi sonni kiriting deb so'rasin. Demak, kiritishimdan oldin birinchi sonni kiriting. Birinchi sonni kiriting. Demak, men birinchi sonni kiritdim. Endi mendan ikkinchi sonni kiritishimni ham so'rasin. B teng input ikkinchi sonni kiriting. Ajoyib. Ikkinchi sonni ham kiritdim. Ana endi shu joyda men bularni bir-biriga qo'shaman. Boyaga amalni bajaraman. A plus B deyman. A plus B. Natijani chiqaraman. Print natija deymiz va C ni chiqaramiz. Faylni saqlab olamiz va run modulini bosamiz. Birinchi sonni kiriting. Ajoyib. Bizdan birinchi sonni kiritishimizni so'radi. Ya'ni mana bu joyga yozgan so'zimni chiqarib berdi. Birinchi sonni kiritamiz. Birinchi sonni kiritamiz. Misol 25. Kiritib bo'lgandan keyin enterni bosamiz. Albatta bu endi bizdan ikkinchi sonni so'rayapti. Ikkinchi sonimiz 55 misol uchun va enterni bosaman. Natija esa 25 chiqdi. Nima uchun? Biz ikkita 25 bilan 55 ni qo'shgandagi natijani kutgan edik. Bu yerda u 25 55 qilib qo'ydi. Ya'ni birinchi sonni orqasiga 55 ni qo'yib qo'ydi va natija xato chiqdi. Bu yerda buni asosiy sababi birinchi kiritgan va ikkinchi kiritgan qiymatlarimizni input klassi bizga uni satr sifatida bermoqda. Ya'ni yozuvli ma'lumot bu, sonli ma'lumot emas, yozuvli ma'lumot deb bermoqda. Shu joyda biz yangi bir narsani o'rganib ketamiz. Ya'ni u sonli, ya'ni yozuvli bo'lsa ham ichida raqam turibdi. Raqamni biz haqiqiy raqamli tipga o'tkazishimiz mumkin. Ya'ni bir ma'lumotlar turidan ikkinchi ma'lumotlar turiga, stringdan intga o'tkazib yuboramiz buni. Buning uchun eng oddiy bitta funksiya bor. Ya'ni int degan funksiya. Intning ma'nosi ushbu ikkita qo'shtirnoq orasidagi 25 ni menga haqiqiy songa, ya'ni 25 ga o'tkazib beradi. Uning uchun int deb yozaman. Bu bir ma'lumotlar turidan ikkinchi ma'lumot aynan int ga o'tkazish. Mana bu holatda men ikkita o'zgaruvchini ham son bular sonligini bildirib qo'ydim. Endi faylga kiraman, saqlab olaman, run modulini bosaman. Qaytadan mendan birinchi sonni so'radi. 95 va 45. Mana bizga 140 natija chiqdi. Ya'ni biz yozgan hozirgi dastur xuddi kalkulyator dasturining bir qismi. Ya'ni biz hozir ixtiyoriy sonlarni kiritsak, bizga sirazu hisoblab beradi. Faqatgina butun son yozsak. Bular o'zgaruvchilar haqidagi birinchi ilk tushunchalar. Siz ham bu dasturlarni yozib ko'rishingiz kerak. Agar siz bu darslardan dastur yozishni boshlagan bo'lsangiz, bu darslardan o'rganib dastur yozishni boshlagan bo'lsangiz, albatta siz ham bu kodlarni yozib o'zingizda test qilishingiz kerak, yaxshi natija bo'lishi uchun. Siz ham o'zingiz yana boshqa misollarni ko'ring. Misol uchun 3 ta sonni bir-biriga qo'shuvchi dastur yozing yoki 2 ta sonni bir-biriga qo'shib 3-chi songa bo'luvchi dasturni yozishga harakat qilib ko'ring. Yozgan kodlaringizni kommentariyalar orqali berib borishingiz ham mumkin. Biz ularni ko'ramiz, ularga baho beramiz, kamchiligi bo'lsa to'g'rilashga harakat qilamiz. Biz esa yurishda davom etamiz.